Line up spin 4. Robiya har doim shu o'yinda yutqizadi. Bitta qo'yasan, bitta aylantirasan. Qo'y, qo'y. Ke, ke, ke. Mana bu. Давай, давай. Bu ne tushib ketayotgan man og'ir fishga o'shani qo'yib qo'yganman, o'shaning uchun yaxshi aylanmayapti. Birovga yomonlik qilma, o'zingga ham yomonlik qaytmaydi. Reversiz tushib ketdi. Bu manga ham shunday. Manga bo'ldi. Kommentga hamma mani g'irromcha deb yozib qo'ysa yaxshi aylantirmayapti. Yani nima, erkak yaxshi aylantirmayapti. Mabodo otim Muhammad Ali, buni oti Robiya. Samira emas. Sitora emas. Endi nimalar bor edi? Kimlar bor edi? Senyor manman, bu senyor opa emas, senyorita bu. Tamam. Xo'p, taktiking. Ham taktikam senikidan zo'rroq. Tushmasachi. Bu перевес ku. Перевес hisoblanmaydi fishkaga. Nima qildim? O'sha aylantirasan, hozir menga yutib berasan endi. Перевес shunda hisoblanadimi? Ha. Hisobga olinganda qandoq? Mani ham xodim bor edi. Sen birinchi boshlading, sani xoding yo'q. Men birinchi boshlamadim. Sen birinchi boshlading. Like. Подписка.